Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar. Bularning hammasi bizning kundalik radio dasturlarimizda va haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari telejurnali Sunni yo'ldosh orqali Asia Sat 3 si to'lqini 370-kanalda dushanba kunlari Toshkent vaqti bilan 15:30 va 19:30 da. Mozori Sharifda 15:00 va 19:00 da. Jahon bo'ylab 10:30 va 14:30 da. Shuningdek, har kuni 340-kanalda 17:30 va yakshanbadan payshanbaga qadar 19:30 da. Yoki internetda istalgan paytda Amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika manzaralari dasturining bugungi sonida Arab dunyosini qo'zg'atgan sabablar, Yapon xalqi xalqaro hamjamiyat yordamiga muhtoj. Amerikada hamkor topishni istaysizmi? Ochiq dunyo yetakchilik dasturi. Jahonning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Amerika ovozi televideniyasining Washingtondagi studiyasida Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Qo'shma Shtatlar xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi ko'rsatuvimiz huzuringizda. Liviya uzra Amerika, Fransiya va Britaniya yetakchiligida boshlangan havo hujumlari davom etmoqda. Birlashgan Millatlar tashkiloti xavfsizlik kengashi nazarida Liviyada 42 yillik rahbar Muammar Qaddafi unga qarshi bosh ko'targan fuqarolarni qirib tashlashga bel bog'lagan va xalqaro hamjamiyat buning oldini olish uchun chora ko'rishga haqli. AQSh prezidenti Barak Obama operatsiya bir necha qismdan iborat bo'ladi dedi va asosiy maqsad xalqni himoya qilish. Vashingtonning Сушки Каддафи хокимиятдан кечиш керак. Лекин, деди Обама, хаво ҳужумлари Ливия қуролли кучлари ва стратегик иншоотларини йўқ қилишни кўзлайди холос. Талафот кўлами катта, ўнлаб одам ҳалок бўлгани маълум. Вазият дақиқа сайин ўзгариб бормоқда. Сўнги янгиликлар билан сайтимиз amerikaovozi.com ёки yangilik.comda танишиб боршингиз мумкин. Tugallanmagan global revolyutsiya nomli kitob muallifi Mark Malik Brown arab dunyosidagi siyosiy ijtimoiy ahvol bilan yaqindan tanish. 1999-2005-yillarda BMT taraqqiyot dasturini boshqargan. Undan oldin esa Malik Brown Jahon bankida vitse-prezident lavozimida ishlagan. Uzoq yillar jurnalist ham bo'lgan. Shohruh Hamroh hikoya qiladi. Qo'zg'olonlar arab dunyosini borgan sari o'z domiga chuqurroq tortmoqda. Saudiya Arabistoni, Suriya, Yaman, Marokash, Bahraynda namoyishlar. Mark Malik Brown, BMT bosh kotibi sobiq muavini fikricha bu anchadan beri kutilgan edi. Chunki bu hukumatlar noshud. Aholiga, ayniqsa yoshlarga zarur sharoit va imkoniyatni yaratib bera olmayapti. BMT o'z hisobotlarida bu masalalarni qayta-qayta ko'targan. Lekin rahbarlar va tuzumlar o'tmishda qotib qolgandek. Ular bu tanqidlarga nafaqat beparvo, balki bizning ichki ishlarimizga aralashyapsiz deb BMTni ham qo'yishadi. United Nations would be lending its name to this kind of critique. Omma yo'qsillik, korrupsiya va siyosiy bosimdan to'ygan. Iqtisodiy taraqqiyot mavjud siyosiy tuzum kelajagi uchun xizmat qiladi. Muammo mana shunda. You would never get successful. Jamiyatda demokratik boshqaruv bo'lmasa, rivojlanish, progress haqida gapirish qiyin. Hukumdorlar o'z xalqi oldidagi mas'uliyatni hissetib turishi, ayniqsa aholining zaif qatlamlari ehtiyojiga quloq tutishi kerak, deydi mutaxassis.
Xalqaro hamjamiyat ham chetdan qarab turmasligi kerak, deydi Malik Brown. Qoloqlik va qashshoqlikdan qutulish oson emas. Chet davlatlar ko'maklashishi zarur. Xalqaro jamoatchilik o'tish davrida bu davlatlarni qo'llab-quvvatlashi muhim. Albatta, do'q bilan emas, balki kamtarlik, sipolik bilan. Tan olish kerak, biz juda uzoq vaqt demokratiyani emas, tinchlik, barqarorlikni afzal bilganmiz. Misrmi yoki Tunis, bugun siyosiy tizimni yangilayotgan barcha o'lkalarga qo'ldan kelgan yordamni bermoq lozim. Ijobiy o'zgarish birdaniga bo'lmaydi, bu nozik jarayon, deydi ekspert. Xalqni odatda yagona maqsad sari birlashtiradigan narsa umumiy g'anim. Misrda Husni Muborakni qulatgan to'lqin bunga misol. Maqsadga erishgach, albatta, turli guruhlar turli maqsadlarni ko'zlaydi. Yangi konstitutsiyani ishlab chiqish vaqt olishi tayin. Partiyalar ham yangi sharoitga ko'nikishi kerak. Saylovlar haqqoniy o'tsa, xalq istagan demokratik tuzum qaror topadi. Muhimi sabr. Inqiloblar mamlakat hayotida yangi burilish yasaydi. Kimdir umidga to'la, kimdir esa xavotirda. O'tish davri yorug'likka yetaklashi uchun har bir fuqaro o'z hissasini qo'shishi kerak. Fayza El-Masri, Shohrux Hamro, Amerika ovozi televideniyasi. amerikaovozi.com yoki yangilik.com saytlarida ko'plab tahliliy maqolalar, videomateriallar, suratlar va lavhalar bilan tanishingiz mumkin. Markaziy Osiyodagi muhim o'zgarishlar, yurtingizdagi yutuq va muammolar, jamoatchilik fikri, intervyu va suhbatlar. Bularning barchasi internetdagi sahifamizda. U yerda o'z mulohazalaringizni ham qoldirishingiz mumkin. Reportajlarimizni mana shu dasturimizdan parchalarini YouTube singari video manbalardan ham topasiz. Facebook va Twitter kabi ommabop sahifalarda ham bormiz. Amerika ovozi deb qidirsangiz bo'lgani. Yaponiyani vayron qilgan tsunami va zilzila oqibatlari, jabrdiydalar taqdiri, yadroviy inshootlarga yetgan zarar va radiatsiya tahdidi, xalqaro yordam va bu xalq boshdan kechirayotgan qiyinchiliklar. Bu mavzularni ham internetda yaqindan yoritib boryapmiz. Dasturimiz davom etadi. Halokat dunyoning qay burchagida ro'y bermasin, amerikaliklar odatda moliyaviy va boshqa ko'ngilli yordamni ayamasdan berishga hozir nozir ekanini aytadi. Ammo xayriya tashkilotlariga ko'ra, Yaponiyaga ko'mak sifatida to'plangan pul unchalik ko'p emas. Yaponiya tarixidagi eng dahshatli ofatdan o'zini tiklab olishga harakat qilyapti. Tashqarida qor, chodir shaharchalar odamlar bilan gavjum. Suv, yegulik, dori-darmon, yonilg'i yetishmayapti. Bir kosa sho'rva va bir burda nonni 3 kishi baham ko'rib kunimiz o'tyapti. Onda-sonda qaynatilgan guruch berishadi. O'zim mayli, qizim to'yib ovqatlanmayapti, shundan xavotirdaman. Xalqaro yordam Yaponiyaga yog'ilib kelmoqda. Biroq o'tgan yili Gaitidagi zilzila Amerikada ko'proq aks sado bergan edi. Amerikaliklar tasavvurida Yaponiya boy davlat. Odamlar balki shu bois xayriya qilishga shoshmayapti. Yaponiyani har doim Amerikadan qolishmaydigan qudratli davlat deb o'ylaganman. Ofat zonasida esa tamoman boshqacha manzara. Eng katta ehtiyojimiz hozir suv va sabzavotlar, vitaminlar. Hojatga chiqishning o'zi katta muammo. Mari Kuraishi Washingtonda joylashgan, rivojlanayotgan davlatlarga yordam ko'rsatuvchi tashkilotni boshqaradi. Yaponiya uchun hozirgacha 1 milliondan ziyod mablag' to'pladi. To'g'ri, Yaponiya o'ziga to'q, har sohada taraqqiy etgan jamiyat. Shunga qaramasdan, odamlar qanday yordam bersak bo'ladi deb bizga kelishyapti. Yaponiyani zilzila urganidan 5 kun o'tmay amerikaliklar 64 million dollar xayriya qilgan. Qiyos Gaiti jamg'armasiga ular 210 million dollar hadya qilgan edi. Shikoyat qilishga hali erta, deydi Floyd Mori, Yaponiya Amerika fuqarolari ligasi prezidenti. Muruvvatli, hamdard odamlar ko'p. Kim pul bilan, yana kimdir boshqa bir yo'l bilan hissa qo'shishga harakat qilyapti. Lekin, deydi faollar, jabrdiydalarga eng tez yetib boradigani naqd pul. Amerika bankidan Yaponiyaga bir zumda yetib boradi.
AQShdan Yaponiyaga internet orqali bepul qo'ng'iroq qilish mumkin. Boshpanasiz qolganlarga ayrimlar o'z uyidan joy-xona taklif qilyapti. Ommaviy sahifalarda odamlar minnatdorchilik xatlar qoldirishyapti. Siz tanimagan odamlar yordam qo'lini cho'zayotgani ruhiy madad beradi ularga. Ayni damda Yaponiyada 500,000 odamning borarga joyi yo'q. Yana minglab inson daraksiz. Julian McCallagh, Shohrux Hamro, Amerika ovozi televideniyasi. AQSh Kongressi qoshida faoliyat yurituvchi ochiq dunyo yetakchilik dasturi Yevroosiyo, jumladan Markaziy Osiyo jamiyatlaridagi mutaxassislar, hukumatdan tortib xususiy sektorgacha turli soha egalarini Amerikadagi hamkasblar bilan bog'lab, malaka oshirish va tajriba almashish imkoniyatini taklif qiladi. Programma Kongress kutubxonasining bir qismi. Albatta, davlatlar bu loyihada qatnashishga moyil ekanini ko'rsatishi zarur sharoit yaratib berish kerak. Ochiq dunyo yetakchilik dasturi haqida ko'proq bilish uchun uning rahbari, diplomat Jon O'Kif bilan suhbatda bo'ldik. It's wonderful to have you with us. O'Kif janoblari, bu dastur Amerika homiyligida olib borilayotgan boshqa programmalardan nimasi bilan farq qiladi? Nima maqsadni ko'zlaydi? Well, it was started in 1999 and bu dastur amaldagi rahbar olib borayotgan tashqi siyosatga bog'liq emas. U Kongress a'zolari, ya'ni 100 senator va 435 vakil iznida. 1999-yilda ishga solingan bu loyiha Davlat departamenti, ya'ni AQSh Tashqi ishlar vazirligi emas, balki Kongress qonunchilik organi tashabbusidir. Maqsad esa oddiy. Biz yosh, intiluvchan mutaxassislarga Amerikada hamkorlar topib beramiz. Ular bir-biri bilan tanishishi, bir-biridan o'rganishi uchun zamin hozirlab beramiz. Safarlar esa qisqa, uzog'i bilan 10 kun. Masalan, adliya tizimi xodimlarini bu yerdagi hamkasblari bilan bog'laymiz. Qonunchilarni qonunchilar bilan, jurnalistlarni jurnalistlar bilan va hokazo. Xalqlarni bir-biri bilan yaqinlashtirishning eng ma'qul yo'li shu nazarimda. Qatnashchilarni qanday tanlaysiz? Hukumatlar tanlab beradimi yoki o'zingiz tanlov o'tkazasizmi? Let's say we want to bring legislators to the United States, we naturally will go to parliament. Bu soha va mamlakatlarga bog'liq. Deylik, Rossiyada sudyalar kengashi bizga murojaat qilib, o'z nomzodlarini beradi. Biz bu nomzodlar nimaga qiziqishiga qarab, ularga bu yerda malaka oshirishi uchun joy topamiz. Ba'zida taklif Amerikada asoslangan xalqaro tashkilotlardan keladi. Hukumatlarning o'zi ham taklif kiritadi. Nohukumat tashkilotlar madad so'raydi. Vaziyatga qarab ish ko'ramiz. San'atkorlar va madaniyat arboblari deysizmi, dehqon va fermerlar. Safarlarni uyushtirishda albatta elchixonalarimiz bilan yaqindan ishlaymiz. Ular bilan maslahatlashamiz. O'Kif janoblari, deylik, men yosh bir mutaxassisman va Amerikaga kelib malaka oshirmoqchiman. Bu programmada ishtirok etish uchun nima qilishim kerak? You're right. We do work through the embassies. The embassies issue the visas. AQSh elchixonasiga murojaat qilib, bizning dasturimiz haqida so'rang. Masalan, siz jurnalistsiz yoki blogersiz, internetga yozasiz. Ijodingizdan namuna bering. Elchixona uni bizga uzatadi. Sizga o'xshagan bir necha professionaldan iborat guruh tuzilib, safar tashkil qilinadi. Ingliz tilini bilish shart emas. Tarjimon beramiz. Masalan, yaqinda Tojikistondan qishloq maktablaridagi o'qituvchilarni olib keldik. Biz poytaxtlar emas, asosan viloyat va tumanlarga ko'maklashsak deymiz. Mehmonlarni bu yerda Vashington yoki Nyu-Yorkga emas, Amerikaning boshqa shtat va shaharlariga olib boramiz. Mamlakat haqida kengroq ma'lumot olishsin deymiz. Poytaxtni bir kun aylantiramiz-da, keyin mezbonlar tomon kuzatamiz. Ya'ni ular bilan tanishib, hamkorlik qilishni istagan maskanlarga. Ular esa Amerikaning istagan burchagida bo'lishi mumkin. Mehmonlar oilalar bilan turib, bu yerdagi hayotni yaqindan ko'radi. Ayova, Oregon, Wisconsin va boshqa shtatlarda. Markaziy Osiyo bo'ylab O'zbekistondan tashqari hamma mamlakatlardan mutaxassislar olib kelasiz. Yaqin orada O'zbekistondan ham delegatsiya kutsak bo'ladimi? Yaqinda men O'zbekiston Senatida Tashqi aloqalar qo'mitasi raisi Sodiq Safoyevga maktub yozdim. Hamkorlik taklif qildim. Kongress a'zolari buni bir ovozdan olqishlaydi va umid qilamizki, O'zbekistondan ijobiy javob olamiz.
Dastur qatnashchilari, mehmonlar va mezbonlar uzoq muddatda nima foyda ko'radi deb o'ylaysiz? To'g'ri, vatanga yangicha qarash, bilim bilan qaytishar. Lekin safarning amaliy ta'siri bo'ladi deya ayta olasizmi? I think they take back two things. Bizningcha ikki muhim ta'siri bor. Ikki xalq vakillari bir-biri bilan ham shaxsiy, ham professional doirada tanishadi. Masalan, bir davlat qonun chiqaruvchisi kelib, Amerikadagi qonunchining oilasida yashab ketadi. Qatnashchilar hamisha bundan mamnun ekanliklarini aytishadi, chunki asl hayotni ko'rishadi. Ishga kelganda esa qatnashchi uning amerikalik hamkasbi qanday ishlashini ko'radi. Uslubdan tortib, muammolarga qarshi qanday choralar ko'rayotgani bilan tanishadi. Vatanga yangicha ruh, ilhom bilan qaytishayotganini ko'ramiz. Bizning mutaxassislar ham ulardan ko'p narsani o'rganishadi. Fikr, tajriba almashish har ikki tomonga birdek foyda. Hamkorlik yo'lga qo'yiladi. Masalan, Tojikistonda Colorado shtatilik korxona bilan hamkorlikda internet kafe ochishdi. Gruziyada bolalar salomatligi yo'lida yangi loyiha. Qozog'istonlik faollar Alabama shtatidagi hamkorlar bilan yoshlar tashkilotlarini rivojlantiryapti. Bilasizmi, turli jamiyatlardan chiqqan professionallar bir joyga yig'ilganda yangi g'oyalar paydo bo'ladi, yangi rejalar tuziladi. Bunga qayta-qayta guvoh bo'lganmiz. Bilim, tajriba butun insoniyatga xos boylik. Bir-birimizdan qancha o'rgansak, shuncha kam. Amerikaning programmasi ko'p. Bu ham amerikalik va demokratiya targ'ibotining bir qismi, propaganda quroli deb shubhalanayotganlarga nima deysiz? I'm not bound by public diplomacy strategy. Biz boshida aytganimdek, biror g'oya yoki mafkurani targ'ib qilmaymiz. Dasturimizni xalq diplomatiyasi deb ta'riflash mumkin. Lekin amaldagi siyosat bilan ishimiz yo'q. Maqsad jamiyatning tayanchi, kelajagi bo'lmoq, mutaxassislar bilan ko'prik vazifasini o'tash. Ular uchun imkoniyatlar maydonini kengaytirish. Is public diplomacy, but it's public diplomacy without an agenda. amerikaovozi.com va amerikaovozi.org saytlariga O'zbekistonda to'siq qo'yilgani uchun muqobil adresimiz bor. yangilik.com. Bunda siz Sifon degan programma orqali kirasiz. Foydalanish shartlarini qabul qilaman degan tugmani bosishga to'g'ri keladi. Mabodo bu adres ishlamasa, biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Manzilimiz o'zbek elektron pochta belgisi voanews.com. uzmobil.com degan adresimiz esa sizni biz bilan uyali telefon orqali bog'laydi. Parabolik antennangiz bo'lsa, ko'rsatuvlarimizni har kuni Aziyasat 3 tizimi C to'lqini 340 kanalda tomosha qilish mumkin. Efir vaqti va antenna parametrlarini ham saytimizdan topasiz. Qirg'iziston janubida bu dasturimizni Keremet telekanali orqali har dushanba kech soat 6:30 da tomosha qilishingiz mumkin. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglab borsangiz bo'ladi. Hotbir sistemasida har kuni kechki 10:00 da Yamal 201 tizimida esa jonli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Dasturimiz davomida esa sizni Amerikaning dono yoshlari bilan tanishtiramiz. Texasda qoramol yarmarkasida bo'lamiz. Shuningdek, umumbashariy muammolarni aks ettirgan filmlarga nazar tashlaymiz. Amerika ovozi radiosining kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari, xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika ovozi radiosi. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Ilm-fan olamini zabt etishga tayyor yoshlar. Texasda qoramol yarmarkasida. Vashingtonda ekologik kinofestival. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televideniyasini tomosha qilyapsiz. Boshqa rivojlangan davlatlar bilan qiyoslaganda Amerika bolalari maktabda aniq fanlardan, xususan matematika, ximiya va fizikadan ancha orqada. Lekin bu mamlakatda ham bir-biridan zehnli tirishqoq o'quvchilar serob. Yaqinda ulardan bir nechasi Vashingtonda bo'lib kuch sinashdi. G'oliblar prezident bilan suhbat qurdi. Tafsilotlar bilan Nasiba Tohir. Finalga chiqqan 40 o'quvchi hakamlar va tomoshabinlar savollarga javob berdi.
Bolalar taniqli olimlar, siyosatchilar va oqida prezident Barak Obama bilan ko'rishdi. Bolalar yaratgan asboblar, ishlab chiqqan formulalar qo'llashga tayyor. Fizika, elektr energiyasi, injenerlik kabi sohalarga yaroqli. Mazkur loyihalar aniq fanlar rivojiga hissa qo'shmoqda. 17 yoshli Selena Li, masalan, Kaliforniya shtatidan. Ota-bobolari xitoylik. U jigar rakini davolashning mukammalroq usullarini izlayapti. Bu muammoni tanlagani bejiz emas. Rakning davosini topmoqchiman, dorilarni yaxshilamoqchiman. U 4 yildan beri mana shuning ustida ishlaydi. Kaliforniya universitetida o'ziga muallim topdi. Domlasi laboratoriyada izlanish, eksperimentlar qo'yishni o'rgatdi. Musobaqada Selena 5-chi o'rinni olib, 30 ming dollar mukofotga loyiq topildi. Scott Bower esa 14 yoshida Arizona universitetiga borib, laboratoriyada ishlashga ruxsat oldi. 4 yil davomida suvda va quruqlikda yashovchi jonivorlar, masalan, qurbaqa, salamandra, kaltakesakni qirayotgan qo'ziqorinlarni o'rgandi. Bu hol ko'lami jihatdan dinozavrlarning qirilib ketishi bilan barobar. Qo'ziqorinlarni ularning zararini to'xtatishga qodir elementlarni qidirish bilan bandman. Skottning izlanishlari olimlar ko'ziga tushib, haqiqiy ilmiy jurnalda bosilishi kutilmoqda. Yig'gan ma'lumoti ekolog olimlarga noyob turlarni o'rganayotgan ilm ahliga yordam beradi degan umidda. Ajoyib imkoniyat edi bu. Maktabda o'qigan bilganlarimni amalda sinab ko'rdim. Bu bolalarning olimlardan nimasi kam? Qo'lidan ish keladi, aqlli, ular kutilmagan kashfiyotlar qilishga qodir. Boshqalarga ilhom beradi. Nasiba Tohir, Amerika ovoz televideniyasi uchun. Amerikaning asosan dehqonchilik va fermerlik bilan shug'ullanadigan janubiy shtatlarida qishloq xo'jaligi yarmarkalari tez-tez o'tib turadi. Texas shtatining Houston shahrida qoramol va radishousi bu kabi yig'ilar ichida eng kattasi. 3 hafta davom etadigan tadbirga har yili 2 milliondan ziyod odam tashrif buyuradi. Amerika ovozi Houstondagi yarmarkada bo'ldi. Texas shtatining Houston shahrida o'tkaziladigan yillik ko'rgazma. Bir necha kun davom etadigan yig'inda savdo-sotiqdan tashqari turli xil ko'ngilochar dasturlar ham o'tkaziladi. Bularning orasida eng qizig'i yoshlar yuritadigan buzoq jangi. Hordiq chiqargach uzoq yaqindan tashrif buyurgan fermerlar asosiy maqsad biznesga o'tadilar. Ko'rgazmaning turli zallarida bir-biridan baquvvat, katta-kichik chorva mollar hay'at a'zolari va fermerlar oldida o'tish qiladi. Qoramol xaridorga yoqsa egasi bilan kelishib olish uchun uni suhbatga tortadi. Mana bu fermer Meksikaning janubiy viloyati Tabaskodan kelibdi. Chorvaning brahman, zebu degan turga qiziqadi. Biz tropik iqlimda yashaymiz. Havo nam. Zebu nasldagi qoramollar uchun ayni muddao. Chorvaning bu turi aslida Hindistondan tarqalgan. Tropik iqlimga tez moslashadi. Janubiy Amerika bo'ylab ham nom qozongan. Ko'rgazmada qoramolni sotib olib, uni eksport qilish qimmatga tushadi. Umberto Bayosa kabi fermerlar arzon yo'llarini biladi. Zoddor mollarni ko'paytirish uchun biz qoramolning o'zini emas, uning urug'ini sotib olamiz. Yarmarkada tashkil etilgan turli madaniy tadbirlar qatorida mehmonlar, ayniqsa xorijdan kelganlar Texas ovqatlaridan ham bahramand bo'ladilar. Bir dasturxon atrofida yig'ilib, biznes loyihalar, kelajak rejalar haqida suhbatlashadilar. Fermerlik ko'rgazmalari va radio shoular AQShning janubiy va g'arbiy shtatlarida an'anaga aylangan. Biznes qiladigan, dam oladigan va ko'p narsa o'rgansa bo'ladigan tadbirlar. Greg Flakus, Akmal Ziyo, Amerika ovozi televideniyasi. Yaqinda Amerika poytaxtida ekologik kinofestival bo'lib o'tdi. Vashington ahli 2 hafta davomida 40 davlatdan yo'llangan 150lik hujjatli badiiy va multiplikatsion filmlarni tomosha qildi. Shaharning o'nlab kinoteatrlarida qo'yilgan bu asarlar insoniyatga tabiatni asrang, ona zamin ne'matlarining qadriga yeting deya eslatadi. Loqaydlik nimalarga yetaklash haqida ogohlantiradi. Rangdor qush kalibri haqidagi hujjatli filmdan tortib, qurib ifloslanib borayotgan okeanlar, g'oyib bo'layotgan o'rmonlargacha. Festivalda yo'q mavzuning o'zi yo'q. Bu yilgi tadbirning asosiy mavzusi energetika muammosidir. Neft va gaz uchun kurash, insoniyatning tuganmas ehtiyoji va buning tabiatga ta'siri haqida xilma-xil filmlar namoyish etildi.
Фестиваль ғолыблардан бірі швейцариялік режиссер Марк Волфенсбергер. Қора шахар фильмада у дүниодаги ілк ва ең ерек нефт платформасы хақыда хикоя қылады. Фестиваль асосчысы ва директоры Фло Стоун сөзлерге қарағанда, картинада 1949 елді Совет Иттифоқы құрген шахар хақыда сөз борады. Мохроны суратке олынген асар дейді ол. Білесізмі, Каспий денгізіде Сталин бұниод еткен кетті шахар. Халы хам бор. Куб қаватли биналар турна қатор болып тұрады. Нефт құдықлар хам тұрыпты. Juda yaxshi ishlangan film. Ko'p odamlardan intervyular olingan, arxivdagi suratlar qo'llangan. Qora oltin mavzusida yana bir necha kinoasar bor. Quvur kartinasida Irlandiyaning yam-yashil sohillari bo'ylab yotqizilgan neft quvuri va uning dehqonlar, baliqchilar hayotini naqadar o'zgartirib yuborgani haqida. Фестиваль таркибига кирган бразилиялык фильм орасида анимацион картина, яъни мультфильмлар ҳам, архив материаллари ва антиқа асарлар ҳам йўқ эмас. 40 дан зиёд давлатдан кино усталари қатнашган. Оқшир картинасини олинг. Режиссёр Майкл Сван ишлаган фильмни кўриб, Жанубий Африка ёвой табиати, ҳайвонот оламини ҳимоя қилганинг, Джамики Хафтан пана қилганинг келади. Nodir bir oq sherzod haqida film. Afrika afsonalarida uni xudo elchisi deb atashadi. Lekin jonivor hayotda o'rmonzor, yovvoyi tabiat sinovlaridan-da xavfli dushman bilan yuzlashadi. Uning terisiga ishqiboz ovchilar bilan. Shved kino ustasi Stefan Yarl yaratgan Submission filmi festival javohirlaridan. Unda biz kunda duch keladigan 100 mingdan ziyod kimyoviy modda, elementlar sinchiklab o'rganildi. In this single tomato. Birgina pomidorda 12 xil zaharli modda aniqlandi. Garamdorida esa naqd 29 ta. Kino muallifi har xil davlatlardan olimlar bilan suhbatlashdi. Biolog Stefan Edman ana shulardan biri edi. Vi sitter på en tickande bomb. Otilay, otilay deb turgan vulqonda o'tirgandaymiz. 1940-50-yillardan yiliga 1 million tonna, hozir esa 5 million tonna kimyoviy modda qo'llaymiz. Til 500 million ton nu. Festivalda odamni xursand qiladigan asarlar ham yo'q emas. Masalan, Washington yaqinidagi bog'lar haqida hikoya qiluvchi film. Prodyuser Sintiya Kabibning aytishicha, bu bog'lar meva-cheva, sabzavot yetkazibgina qolmasdan dam oladigan, bolalarni tabiatni ardoqlashga o'rgatadigan, muhojirlarga esa vatanni eslatadigan maskanlardir. Amerikada bunaqangi bog'lar, meva-zorlar, agarodlar ko'p. Washington va uning atrofida yashovchi deyarli har bir oila shu kabi ajibgina bog' barpo etishni orzu qiladi. Atrof muhit haqidagi filmlar festivali har yili 10 ming mehmonni o'ziga jalb etadi. 2 hafta mobaynida kinodan tashqari ma'ruzalar ham taklif qilinadi. Taniqli olimlar va rejissyorlar tomoshabin bilan suhbat quradi. Зулима Паласио, Насиба Тохир, Америка Овоз телевидениясы үчүн. Шу ерде бүгінгі дастурымызге якун ясаймыз. Лекин күндәлік радио іштіршіларымыз ва интернетте алоқада қоламыз. Лавха ва репортажларымызны сайтымызды істеген пайд көршіңгіз, тіңләшіңгіз мүмкен. Олайгіздан шуадлик, тіншілік, хотыржиямлик ва хушхабар арамасын деймыз. Вашингтондан мен Навбахори Мамова. Яхшы дам олейн. Америка манзаралары тележурналы Сунни Йолдош орқали. Азия Сат 3 Си толқыны 370-чи каналда душанба күнләре. Ташкент вақты белән 15:30 ва 19:30 да. Мозоры Шарифта 15:00 ва 19:00 да. Жаһан бойлап 10:30 ва 14:30 да. Шуныңдек һәр көне 340-чи каналда 17:30 ва якшәмбадан пайшәмбәге кадәр 19:30 да. Яки интернетта истәлгән пайтта Америка авызы. Халыс, тезкор ва ишончли ахборот манбаи.